Mana shu sovuq kunlarda ko'ryapmiz, mana ko'chada ishlashyapti odamlar, qo'li so'qatib, ustalarimiz ishlayapti, boshqa shu hunar bola chaqa boqaman deb, halol rizq topaman deb, bolam, ayolim birovga sarg'aymasin deb halol hunar qilayotgan shunaqangi hunarmandlardan Alloh rozi bo'lsin. Ajr mukofotlarni Xudo va'da qilgan bu insonlar. Halol mehnat qilib ko'chada sovqatib, mana erkaklarimiz, oila boshliqlarimiz Xudo rozi bo'lsin hammadan. Ko'chada sovqatib, qo'li sovqatib, tellab, qiynalib, halol mehnat qilib uyga kelib qulagan banda uyqusi ibodat bo'ladilar alayhisolatu vasallam. Payg'ambarimiz aytayapti, uyqusi ibodat bo'ladi. Va har bitta olayotgan nafasi tasbih, istig'for bo'ladi. Halol mehnatdan charchab, uxlab uyg'ongan bandani gunohlari kechirilgan holatda uyg'onadi degan.